Azze ve Celle Şeytanı Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamü aleyküm rahmetullahi ve elhamdülillah. Allah Teala ki ham sanalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tüm salavatlar salamlar olsun. Kipirik hususu diyeyim ki lazım tohta bu tüketemiz. Kipirik, kipirik o zaman ne? Bunun iş, halat, vazifesi. Hoş. Nimeti verdi. Bunlar hamısı Allah Teala tomonidan berilgan haqiqatan ne'mat hisoblanadi. Kiprikni foydali ish koeffitsienti insonda o'ta yuqori. Kiprikda hissiy holat ham bor. Tushuntirildimi? Hissiy, his qilish holatlari. Ya'ni bo'layotgan holatlar, mana ko'z olyapti, ko'z olyapti. Xuddi ko'zni lokatoridek. Kiprik mana ochiq turibdi, ko'zni lokatoridek. Ko'zda his qilish holatlariga uttaligi nima deydi antenna lokator olib beradi-yu, o'shunday holatda ko'zda his qilishligiga ko'z uchun foydali ish koeffitsienti o'ta yuqori. Undan tashqari ko'z himoyasida kiprik. Tushuntirildimi? Ko'zda himoyasida. Uncha-muncha masalan chang, boshqa bo'lay, ko'zga bo'ladigan ta'sir doiralar, ularning hammasida ko'z himoyasida. Dasha kerak bo'lsa, hali ko'z ilg'amagan, sezmagan, sezib ulgimagan narsani kipriga olishligi mumkin. Kelyapti bir, chivin kelyapti, boshqa bo'lyapti. Yon tomondan kelib bo'lsa ham ko'z oldida boshqalarni oladi-yu, kiprik bilan ushlab olasiz. Dar yumvolasiz, ko'zingizga dar qisilib qolishlik holatlari. Bilasizlar-a? Keyin chang holatlari degan. Keyin shunday holatki, bu yerda o'zida kiprik bilan qoshning o'rtasida millionlagan mikroorganizm xizmatimizni qilib beradi. Qovoq deymiz-u, bu qovoq bilan qovoq kallalar hazillashadi xolos, bu qovoqqa uncha unaqa narsalar hech narsa ishlatib bo'lmaydi. Ishlasin, surma ishlasin xolos, tabiiy narsalardan-da har xil ximikatlarni choplab boshqa bo'lak qilib yuradi. Bilasizlar-a odamlar? Bu inson organizmidagi parallel holatlar. Undan tashqari İnsan organizmi, insan, siz bilen bize, organizmimizde, şimdi joylarımız var ki, yani kullarımız, mahkem kılı bir kitabımız, ama yolumuz bir kitabı yürüyemiz, soğudan, ısırdan, istemeyim, başına kan halatlar buladı. Lekin, közümüzü aldığını, şinasa bilen bir kitabımızdan, şinasa gibi bir sahliyemizden başka yan kılardımıyımız, o 50 gradı soğudayan, 50 gradı ısırdayan, o şimdi halatı da dururlar. Nime geldiyse, bir yerde, bir hujayralik, ya'ni mana bunday artvordiz millionlagani uje artilib ketyapti mikroorganizmlar. Tushuntirildimi? Lekin o'rnini o'rnida qoplab qolyapti. O'rnini o'rnida qoplab qolyapti. Mana shu yupqa narsa ko'zni qatib qolishligiga, ko'zni muzlab qolishligiga, issiqdan erib ketishligiga mana shu narsani o'zi shunaqangi o'tali balg'am deb turib kislar o'tib kirib ketyapti-yu. Balg'am shuncha havoning ichida berdagi ko'zimizdagi mikroorganizmlarimiz shunaqangi faoliyat olib boradiki, ko'zingiz issiqdan oqib ham ketmaydi, sovuqdan muzlab ham qolmaydi. Tushuntirildimi? Shunday qovoqni o'zi boshqaqangi bir holatlarda, shunaqangi bir vazifalarda bajarib beradi. O'shuning uchun kiprik, ulama kiprik qo'yishliklar, ulardan qaytarilganmiz. Kiprik terish, qosh terishlikdan qaytarilganmiz. Insonni sistemasini buzib tashlaydi. Tushuntirildimi? Inson sistemasini buzib tashlaydi. Masalan, kiprik uladiganlar, kiprik qo'yadiganlar, hozir modada uzun qilib loppillatib yuradiganlar bo'ladi-yu, ularning hissiyoti o'lib boradi. Tushuntirildimi? Ko'z katta hissiyot egasi deyapmiz. Ko'z bilan inson qancha hissiyot holatlar, ko'z bu yerdagi nima? Shunday ma'lum bulutsimiz. Shunday holat qilib beradiki, shunday ko'z bilan hissiyotni hissiyotga aylantirib beradi. Tushuntiradimi? Qaragan holatda. Endi bu ulama kiprik, ulama holatlarimiz nima qiladi? Gulohiga aylantirib qo'yadi. Qarab turaveradi, ko'rmiz haligi odamda. Tanimadingmi desiz, ha. Nima desa, u ishlash sistemasini ancha orqaga surib tashlaydi. Ulama kiprik, bunaqalar bo'lmaydi. Endi qosh terishlik bilan holat nima bo'ladi desa,
odamni birinchi Alloh taolo qoshini yaratyapti. Qosh yaralib turib, keyin qolgani ketyapti. Haligi mana bu qizlarimiz bu yerda bo'ladigan bo'lsa, oddiy tasbihimizni ham mana bunday oladigan bo'lsak, mana tepa qismi. Matta ana dumi bo'lyapti, shu asosi bo'lib turib, bu yog'imni to'qilib ketyapti mana shu tasbihimiz. Xuddi shu dumi asosi kiprik hisoblanadi. Manetdan bitta narsani bunday o'yib tashlasangiz, bag'i shirrlab to'kilib ketadi. Bitta ipini kessangiz. To'g'rimi? Bu kiprigimiz, qoshlarimizdan shunday narsaki, sistemamizni paralleli. Sistemani paralleli bo'lib turib, qosh tergan ayol 77 ta badbaxt erkakdan ham badbaxtga to'g'ri tushaveradigan holatda bo'ladi. Tushuntiradimi? Qosh terganlar bilasizlar, shunday bitta qaradi, bir narsani qilaman dedimi? Uncha eplan beradi. Qosh tergan, qosh terib yuradigan ayollar bor-ku, erini ham kerak bo'lsa arqamachaga lanka qilib ketadi. Bir chaqa yomaydi-da. Nima gelsa, uni holatida sistematik buzilish bor. Tushuntiradimi? Unga biror narsani o'qitirishdan ilosi yo'q. Endi qosh terib, kiprik terishdik. Kiprikka bo'ladigan ishlovlar insonda hissiyotini pachag'ini chiqarib yuboradi. O'shuning uchun qosh bilan kiprik o'rtasida biri o'ynashmasin. Bu yerga qo'yadigan ximikatlari yahudiylar tomonidan ishlab chiqarilgan bo'lib turib, inson organizmi uchun nihoyatda zararli narsa. Tushuntiradimi? Betdagi mikroorganizmlarimizni o'ldiramiz. Doimo shunaqa bo'yab yuradigan odamni keyingi holatini, yosh kattaroq bo'lgan holatini ham ko'radigan bo'lsangiz, umuman boshqacha odam ko'rasiz. U yerdagi holatini ham ko'rsangiz, ximikat qo'yib yurgandi. Qovoqlar xafa bo'lgan. Umuman chatoq holatlarda-da. Tushuntirildimi? Shuning uchun bu kiprik masalalari Alloh taolosi siz bilan bizga ne'mat qilib berdi, hislat qilib berdi. Hislat keyin ko'rk qilib beryapti. Biz indamasdan ayollar, endi asosan kiprikni erkak kishi ishi ham bo'lmaydi, kiprigi bormi, yo'qmi, erkak kishiga qiziq emas. Ayollarimiz qosh kipriklariga qo'ysin, o'sma qo'ysin. Qovoqlar surma qo'ysin. Shun bilan xudo xolasa, chiroyli holatlarda ishlab berilsa bo'laveradi. Tirnoqlar xinna qo'ysin. Soch xinnaga bo'yalsin. Xinnaga bo'yalish nima qiladi desa, ayollarda sochini qalinlashtiradi. O'sma kelsa, qosh kiprikni qalinlashtirib beradi. Tushuntirildimi? Xinna bilan ishlab beriladigan sochlar vobshe qalin bo'lib ketadi. Qalin, qattiq bo'ladi, baquvvat bo'ladi soch. Endi o'sma bilan bo'lsa, o'sma. O'sma basma deymiz, o'smalar, basmalar bilasizlar, xinnani qorasini basma deydi. O'sma basmalarda ishlov beriladigan narsalardan qattiq bo'ladi, baquvvat bo'ladi, qalin bo'ladi. Nafis insonni qosh terilish, kiprik terilishdan nari bo'lsa, haligi qizlarda nafosat degan narsa bo'ladi. Ham go'zallik degan narsa bo'ladi. Tabiiy holatda bo'ladi. Tushuntirildimi? O'shanda keyin haligi narsa haligi ayollarimiz haqiqiy ona bo'ladi. U hayot dunyoda yer aytgan narsaga itoatkor bo'ladi, qosh terilmagan, kiprikka tegmagan. Undan tashqari bu hayot dunyoda chiroyli, go'zal holatlarda yashab o'tadi. Ayol kishi, eng mazza narsa ayol kishini o'zida bu hayot dunyoda, tag'ini so'rasa. 10 ta lazzat bo'lsa 9-tasini ayolga beryapti, bitta erkakka beryapti. Ayol kishining oyog'ini tagida jannat turibdi. Ko'chadan narsa topib kelib, bolachaqa boq, unaqa narsalar farz bo'lmayapti ayol kishiga. Allohga ibodat, erga itoat. Bu ayollarimiz oyog'ini tagida jannat turganda qaqa qarab ketib qolyapti bilmaymanda. U narsa qilgan, bu narsa qilgan. O'sha narsalardan yiroq bo'laylik, tabiiy holatlarda ishlataylik. Erga itoat, Allohga ibodat, jannat sayyidalari bo'l. Shahidalardan bo'l. Allohni roziligini topgin, ikki dunyoyini obod qilgin. Tushuntirildimi? Savol bormi, yo'qmi? Qosh terganlar, qosh terishini to'xtatib, hozir uzru qosh tergan erini bir chaqa yomaydi. Xafa bo'lmaylar, shunaqa holat bo'ladi-da. Er alli desa, u balli deb turadi. Qosh yana o'ziga
çıkıp cacaya kiledigen bosa, istihbarda bosa Allah Teala kaytaradı. Biz şimdi Allah Teala'nı şimdi bilirlerdi, Allah Teala'nın hakiki taniliği de Allah Teala otonamızdan hem mihriban zor. Mesela şariyette, şari hükümlerde çırali çünadigen bosa, biz bu hayat dünyada nihayet güzel haletlerde yaşa botarız. Eyvallah kişi çünmeyette, çüntirdik. Hoş derişler kaldı, başka böyleyle yer, kıyamet, halet hammasını çüntürsek, çüntürüp de iki rekat namaz okuturup Allah'ın şu ayalıma hidayet yönünge sakinleri yığılıp Allah Teala'nın soruyla Allah Teala haligine hidayet yönünge çırali haletlerde sapmayadı. Allah Teala gafurur rahim zatta hatta zinakar ayalı, zinakar bol utilge çıkar varış gireyemizse yok. Şarih hükümlerim diye kirib araladigan bosa Allah Teala hamma yoqqa güzel yetim berib ketyapti. Tushuntiradimi? İnsan yaşab o'tyapmizmi? Kim bo'lishligimizdan qat'i nazar shahidlarning sayyidi darajasiga chiqishligimiz mumkin. Bekarga Alloh Taolo tavbani bermadi. Istig'forni bermadi. Tushuntiradimi? Istig'for farz shifoga kiradi o'zi. Vazifa bo'lganmiz-ku biz. Farz shifoga kiradi. Insoniyatning hayoti-yu, holati-yu, dunyo-yu oxirati uchun nihoyatda bir juda katta bir dasturxonda tushuntirdimi? Bormi yana savol? Yaxshi, assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh.